Alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Reyslarimiz amalga oshirilgan dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari Toshkent Moskva, Moskva Toshkent chiqayotgan прямой reyslar. Seshanba va juma kunlari Toshkent Kazan, Toshkent Ufa, Toshkent Perm chiqayotgan прямой reyslar. Abu Saxiy masjid oldida ko'rib turganlardek zaryadka qo'yadigan joylarimiz bor. Har bitta o'rindiqda konditsionerlar ishlab turibdi. Даже mana сиденья larimiz bemalol yotib ketsa bo'laveradi mana. Yotib ketaverasiz. Belingiz og'rimaydi, oyog'ingiz ishib ketmaydi, samolyotda ketaverasizlar. 51 o'rindiqli avtobuslarimiz joylari, yangi avtobuslar. Kimga shunaqa ishonchli nomerlar kerak bo'lsa, ekranlarga yozib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.